Assalomu alaykum, mijozlar, hurmatli eldoshlar, yurtdoshlar. Mana mototsikllarimizni yaxshi varianti keldi, dim zo'r varianti. Chunki bu 22 dan oshmaydi bular. Mana shunday xalqni istab turgan narsasi edi bu. Mana shu narsa keldi yani. Xalqni istab turgan narsasi 22 tezlikdan oshmaydi. Vati 240 watt. Mana dim zo'r variantda. Xudo xohlasa yaxshi variant, toza variant keldi. Mana bu yerda keyin sport baytlarimiz keldi, benzinli variant. Bu yaxshi narsa, mexanika. Tezlik ham yaxshi, sifati ham yaxshi, качество si ham yaxshi. Mana bu narsa dim yaxshi narsa. Arzonlashtirilib keldi bu narsalar. Mexanika, lekin dim zo'r narsa, 2025-yilning oxirida keldi bu. Toza variant. Mana bu tomonimizda keyin tank modellarimiz keldi. Tank 2 degan model. Yana kuryerlik qilmaka dim yaxshi narsa. Avtomat korobka. Dim zo'r sifatli narsa. Mana tankni ham boshindagisi bu ham benzinli, bular hammasi benzinli, bular расчет sifatida beramiz, kakishdik. Sifat yaxshi narsa. Garantiyasi bilan berib turibmiz, garantiya taloni bilan beriladi. Bu tomonimizda электричка variantlarimizning, mana электричка larimiz ham dim zo'r variant. Toza variantda kelib turibdi demak. Elektronli skuterlarimizni 22 dan oshmagan varianti keldi. Avtomat korobka, задний, avtopilot, парковка, hamma narsasi bor. Тем более 70 kilometrdan, 100 kilometrdan yurib beradi bir zaryadkasi bilan. Lekin tezligi 22. Yo'lda yana haydab chiqsangizlar yaxshi narsada bu. Kuryerlik qilmaka bo'lsin, uzoqingizni yaqin qilmaka bo'lsin, og'iringizni yengil qilmaka bo'lsin, hamma narsa o'ng'ayli narsa. Kaskasi, jileti, зарядчики, hamma narsasini qo'shib beriladi ichida. Garantiya talon bilan beriladi. Hurmatli mijozlarimiz. Yaxshi variantda, toza выпуска da bu endi. 2026 desak ham bo'lib boradi, endi uni 2025 ning oxiri bu versiyani. 2026 desak ham bo'ladi. Yaxshi variantda keldi. Dim zo'r, xalq uchun dim zo'r ekonomичный chiqardilar buni. Dim zo'r yaxshi narsa. Sifati dim zo'r narsa. Keyin yine magazinimiz içinde skuterlarimiz zapchastlari ham bor. Xohlovchilar uchun. Har xil akkumulyator deysizlarmi, tormozni troslari deysizlarmi, tormoz kolodkalar deysizlarmi, zaryadchiklar deysizlarmi, hamma narsasi bor. Keyin toza motor yangitda yana 5 kiloluk modellar keldi. Bunda yana kichkina muroylarimiz, motorolchilarimiz 200 kiloliklari. Bu tarafimizda 300 kiloliklari. Yana 300 kiloluklarimiz har xilisi. Xil-xil variantda. 6 akkumulyatorli bular. 70 kilometrdan, 100 kilometrdan yurib beradi. Magazinimiz kreditga ham beriladi, lekin aynan naqd pulda ham emas. Xohlovchilar uchun. Bolalar dunyosi, magazinimiz nomi Texnikalar olami. Apache Giper'nin yan başında. Uçbaktanın yanında. Banka Kuru Uçbaktanın yanında magazinimiz. Ana keyin xohlovchilar uchun 1 tonnalikmi, 1,5 tonnalikmi elektron muroylarimiz ham keldi. Bu tomonimizdan yana keyin motobloklarimiz, yer suraklarimiz geldi. Ana keyin 500 kiloluk motorlar deysizlarmi, 1 tonnalik muroylarmi, paypaxtalar deysizlarmi, hamma narsa bor. Yana jetkalar, Qo'toradan oshadi, bug'doy, mekka, jo'yan, любой narsani uraverasizlar. Motobloklarimiz kichkina variantimi, katta variantimi, xohlagan variantimiz, бетономешалка lar deysizlarmi? Hamma narsa bor. Kreditga ham beriladi, naqd pulga ham beriladi. Telefonlarimiz 97lik 790 8008, 88lik 450 8008. Magazinimiz Uchpaxta клуб ni yanında. O taraf Kazakistan'dan gelebilir. Yana dersenin yan tamamında.